Ko'rinishidan barmoqlar raqs tushayotgandek. Ammo bu aql mashqi. Aqli yoda mega aritmatik usuli. Raqamlar barmoqlar yordamida hofizaga joylanadi deb tushuntiradi Salim Oydin. Har shumora, har raqam ki bor, ularni hammasini zehnidan jamladi, barmoqlardan ko'mak oldi va undan so'ng natijasini o'rga yozdi. Kesherga o'tgan shumoralarning natijasi 239 bo'libdi. Salim aqli aritmatik bilan bir necha yildan beri shug'ullanadi. Qator xalqaro bellashuvlar g'olibi ham. Hofiza yarishmalariga men 5 yil oxir bashakli professional ishtirok qildim. 52 tona qit'ani parini men qila oldimki 41.80 soniyaga hofizamga topshirsam. Buni uchun sistematik bir chalishma qilganman. 2700 ehtimolda tasvirda mazmunga joylaganman va o'sha to'g'rilikka sistematik bir tamrin bilan buni qila olganmanki 41.80 soniyaga indirdim va bu ham zamon Turkiyaga rekord. Barmoqlarini ustalik bilan o'ynatayotgan esa Salimning o'g'li Jayhun. Necha yoshingizdan boshlab o'rgana boshladingiz? 7. 7 yoshingizdan. Hozir necha yoshdasiz? 12. 12. Buni o'rganish sizga qiyin bo'lmadimi? Bo'lmadi. Hozirda Salim ayni dasturni Afg'onistonga ham olib borgan. Afg'onistonga avvalan xo'p 30 yil bo'ladi urush vorga jirayoni bor va bu urush jirayonga mayda bolalar vorga bu darslardan mahrum qolgan. Keyin bizlarda amojimiz shu ediki bu mayda bolalarni o'sha yerga tadris berib ularga bu yangi texniklarni o'rgatish. Ularning ahamiyati qanchalik? Nima uchun kerak bugungi kunda bunday darslar? Bolani zehnini o'stirish uchun, tarbiyalash uchun bunday darslarga zarurat bormi? Afg'onistonga har oila, har familiya xohlaydiki bolalari yo injenerlik o'qisa, yo tib o'qisa, shu mavzularni o'qisa, keyin ularga matematik zaruri bo'ladi. Matematik uchun bizlarni sistemamiz faqat 6 oy shaklga bular shu programmalarni ustiga ishlaydilar va mag'zlarini rost va chap taraflarini istifoda qilib matematik savollarni, riyoziy savollarni ko'p oson bir shaklga fishor kelmay mag'zlarini ustiga o'rganib oladilar. Bu matematik mavzusidan tashqari soir ulumlarga ham mu'assir bo'ladi. Chunki mag'zlarga kelishsa, kelishgandan keyin bular qila oladiki har mazmunga muvaffaq bo'lsalar. Asosan necha yoshdagilarga mo'ljallangan? Avvalan xo'p anzon mega aritmatik 5 bilan 14 yosh orasi bolalarga tatbiq bo'ladi. Bu yangi texniklarni mayda bolalar tezroq o'rganib oladi. Nima uchunki ularda mag'zlari ko'p faol bo'lgan. Mag'zda rost va chap tarafining faoliyatlarini muxtalif bo'lgandan bular bizlarda maqsadimiz ko'proq buki bularni rost tarafidagi shakllar, tasvirlar, taxayyulotdan istifoda qilib bular riyoziyot savollarini jam va zarb taqsim osonroq bir shaklga o'rganib mental bir shaklga cho'zmoqlari kerak. Bizlarda istifoda qilgan 3 materiallar bor. Birtaki barmoqlardan istifoda qiladilar, keyin cho'pdan istifoda qiladilar va ham zamon mega mental aritmatik tuz programmi bilan bular zehnlarini rusht beradilar. Mega aritmatik yo hofiza texniklari degan biz mavzu yangi bir mavzu emas. Hatto romanlarda vaqtidan 2000 yillardan ilgari ham bu texniklar istifoda bo'libdi. Masalan, katta yoshdagilar aytishadiki, bo'ldi endi men bu narsani o'rgana olmayman yoki bu narsani yodlashga meni qurbim yetmaydi degan gaplarni gapirilganini ko'p eshitamiz. O'sha kattalarda ham shu zehnni, hofizani tarbiya qilishni usullari bormi? Ular ham qila oladiki, yangi bir til o'rgansa, yo yangi masalan avval qilmagan bir faoliyatini, aktivitasini anjom bersa, bunaqa bular qila oladiki, mag'zlarini takrordan o'sha hujralarni takrordan yenilaydi va ko'proq faoliyatga
bo'ladilar. Tar misol bir shaxs tavrausat 200 kalima bir daqiqaga o'qiydi. Agar bu hafiza texniklariga oshno bo'lsa, keyin qila oladiki bir daqiqaga hatto 600 yo 800 kalima o'qisa. Bu ham shogirdlarga bir savolat beradiki, tezroq bir shaklga o'rganib, ma'lumotlarini ko'paytirish uchun konkursga omodalik olayotgan shogirdlar bo'lsin, o'quvchilar bo'lsin, xohlaydiki ba'zi ma'lumotlarni qo'lga kiritsa, bularda hammasiga mufid bo'ladi deb tushunamiz.